عارف ليلي. Bugun yana bahorlarga yalindim, umr degan anhorlarga yalindim, soniyayu misqollarga yalindim. Tez qaritib qo'ymang otam onamni deb, yuzlarida ajin degan dog' ko'rindi, sochlarida buncha erta oq ko'rindi. Xayollarim har tomonga qoq bo'lindi. Tez qaritib qo'ymang otam onamni deb. Umr shuncha tez o'tibdimi?